assalomu alaykum. Hurmatli zulmatdan yorug'likka chiqqanlar va albatta hamon sham yorug'ida internetga kirayotgan kolxoz xalqi, bugun sizlar bilan yurtimizda sodir bo'lgan g'alati mavzular haqida qisqacha valaqlashamiz. Bittagina energetika tizimimizning kalta yubkasi shamolda ko'tarilib, ich kiyimi ko'rinib qoldi. 12 soat davomida shaharlar chiroqsiz qolib, xuddi qishlog'imizga o'xshab qoldi. Qishloqliklar esa buni sezishgani ham yo'q. Chunki 12 soatlab chiroq o'chishi ular uchun уже yangilagan emas, eski degan. Omalegin kecha sham sotuvchilariga xudo berdi. Bitta shamni bitta projektorni puliga sotganlar ham bo'ldi. Kallangi tuvak. Vah, joningdan. Muzdegina mezze. Lekin ko'chada sham narxi Qatortoldagi sham narxidan ham oshib ketganiga qoyil qoldim. Bizda keyingi yangilik. Amir soyda shuting killagan sovuqda bir jingalak ich kiyimda rosa jirpanglabdi. Musmarog'ing sovuq urmasa yana jonidan, keyin issiq ham yordam bermaydi. Mana shu jonidanni naqsi urdimi, kecha svetlar o'chib qoldi. Ustiga kiyim beringlar, bo'lmasa yana svet o'chib qolishi mumkin. Undan ham qiziq yangilik bor. Monaka, endi gay akalarga elektroshoker berilar ekan. Shoparlar ehtiyot bo'laverasizlar endi. Akang kuchaydi uje, akang uje. Elektroshoker o'zi asl o'zbekcha so'zdan olingan bo'lib, elektrik shoker degan odam nomiga qo'yilgan. Bu yerda svet yo'q, elektroshoker. O'sha shokerga bergan elektr mana bizni qishloqqa ber, avba. Keyingi xabar ichayni damini chiqarib yuboradi. Alisher brat Rossiyaga sanksiya qo'llamoqchi. Alishaka. Gentralar endi magnitofonsiz chiqaradi. Onasini emsin sideniyasini chiqarib o'rniga ko'rpacha tashab qo'yinglar. Yoki motorni chiqarib haydash uchun velosipedda pedalni qo'yinglar. Umuman olganda rolni o'zini chiqarsanglar ham bo'laveradi. Dring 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 qilib rolni o'zini ushlab haydab yuraveramiz ko'chalarda. Kallangi bomba tushkuri. Keyingi xabar. Umra va haj safariga ketuvchilar pullarini kimlardir o'zlashtirib tuya qilib yubordi deyishyapti. Bu yaramas yib to'ymasdan hammasini bo'y-bo'yi bilan stroyza qilib, orqasiga bobomni qalin g'adri budur tayoqlari bilan vazelin surkamay 411 mittadan urish kerak. Tuzalib ketadi. Bax, oliygohlar onlayn o'qitish tizimiga o'tibdi. Maktablar ham onlaynga o'tdi, lekin bog'chalar o'tmadi. Menimcha COVID o'lgir bog'chaga bormayman deb va'da bergan bo'lsa kerakdi. Bu bo'lmaydi-da. Bundan ham kulgilisi onlayn darslarni o'qituvchilar ish joyiga borib o'tishi majburiy ekan. Voleybol, futbol, basketbol kabi darslar Telegramda guruhlarda onlayn o'tilmoqda ekan. Mantiq 9-tajni balkondan betonga kalla tashlab qo'ygan. Xullas, nima bo'lganda ham tinchlik bo'lsin. Tez orada barcha joylarga svet to'liq yonadigan orzuda sizlar bilan bugungi valaqlashimizga yakun yasaymiz. Kanish svezi vachalar.